Narsa soching kalga olib tashla, похуй. Qaytganda kisinsin nomiga sizga. Sochingni kalga olib tashla, нахуй. Похуй menga deb. Olib tashla sochingni. Лысый kalga olib tashla, похуй. Tezlash. Ya, Rahim Shavkat bizda yo'q. Biz kelishgan. Men o'tganda ko'zim chiqib ketganda ustimdan qotdi 2 soat. Ustimdan 2 soatla ko'zim chiqib ketganda, ko'zimga igna kirib ketganda meni ustimdan qotdi. Menga похуй. Это игра, это реальная жизнь нету. Это игра. Chidaganga chiqargan, tamom. Men yutqizdim, qildimmi? Любой задание, всё. 5 ta variant berdim, tanlab olib qilib bersin, всё. 5 ta variant. 5 ta variant. Bitta shart, sochingni kalga olasan deganim yo'q. 5 ta variant. Tamom. Tezlash. Bizda Rahim Shavkat unaqa narsa yo'q. Biz o'lgan odamda ham нахуй bir tepamiz. O'lgan odamda ham ustidan bir tepamiz нахуй. Tezlash. Qo'ttag'imda oladi sochini. Ahli aytmaydi sochini olgan, ko'rasizlar. Qo'ttag'imda ham sochini ololmaydi. U hayotda ololmaydi. Давай, ko'ramiz. Olsin. Kalga olib taylasin buyushunamiga sizga. Дух i yetgancha olsin. Ha, sovg'a tushmagandan keyin yig'laydi zo'rapurishlik qilib biz o'ynayveramiz донат siz. O'yin bo'lsin, tamom. Tezlash. Oladigan narsa topolganim yo'q. Uyda qaychi bor, topolmayapman. Anaki, anaki, anaki. Лезвие bilan oling, mashinka bilan oling. Xohlasangiz gugurt. Бритва bilan soch olib bo'lmaydi. Tezlashing, tezlashing. Bo'lmasam sizga 5 ta shart berdim. Mana sizni честь ingizga tegayotgan shart berib, sizni mana tualetlarga kallangizda tiqing, tualetlarga borib turib yalang, tualetdan suvlar iching deb men sizni честь ingizga tegmayapman. Ты мужик? Ты мужик? Мужик ligim erkingizga siqmaydi, ko'rsataman lab. Ты мужик? Nimaga TikTok atmosferasida sen, senga o'xshagan o'zlaringcha qizlarni 18+ shart qildirib, счёт olib, очко ga ishlab o'tirishasanda, нахуй. Mana bitta yutkazib qo'ygan joyingda ko'tlaring chidamaydi senlarni. Senlarni ko'tlaring chidamaydi, Sardor, eshitib turginmi? Sen gapirganda men eshitdimmi? Eshit sen ham. Nimaga ko'tlaring chidamaydi? Anavi kuni qochib ketding, ko'zimga igna kirib ketdi deb. Och очки ngni ammangni ko'tigasiga ko'raylik ko'zingga. Ko'zingga qo'ttag'im seni, Sardor bo'lgan ник ingga qo'ttag'im seni. Och нахуй очки ngni. Nimaga очки da chiqyapsan? Och ko'raylik. Nimaga yolg'on gapirib shu kuni chiqib ketding shartimni qilmay? Bir-birimiz нахуй. Yozsin men nohaq bo'lsam, balkon yozsin, блядь. Erkak bo'l, нормальный желание. Mana shantaj, mana shantaj. Bu shantajlik emas, bu haqiqat. Kim nohaq bo'lsa yozsin. Chiqib ketdi, ko'zim teshildi deb, yarim soatdan keyin Azizni гости siga chiqyapti-da, ovqatlanib restoranda o'tiribdi. To'ydingmi senlar? Bordim. Ovqatlansam bo'ladimi? Ovqatlansam yarim soat emas, Och 3 soat, 4 soat, yarim kechasi. Очки ngni och, ko'rsat ko'zingni. Bitta shart, xuy sen ham xolang nomiga sizga mana muttaham emasman. Mana ammangni omiga sizga bitta shartdan kechdim. Agar mana u raund yutsam, aminga jalaman ikkita barmog'imni juplab shunday urib turib kiltangga yurib olaman, bos. Men мужик man нахуй bilan. Bos. Hamma ekran. Ребята, все лайкаем, все топаем. Go like! Go like. Shu paytgacha hammasini shartini qilib kelyapman, ayamasdan qilyapman. Ayamasdan shartlarini qilib beryapman. Kimisi честный bo'lyapti men bilan. Jonimga ozor berib, menga zarilmi нахуй? Hamma joyimni teshib, блядь, iloji boricha qiz bolalik честь imni saqlab kelyapman, блядь. Нахуй keragi bor bunaqa qilib? Bitta ko'zini teshishga yaramasdan lo'lichilik qilib ketdi shu kuni o'yinni buzib. Kim nohaq bu yerda? Hamma ekran. Oh, блядь. Беспредел, assalomu alaykum. Men просто ikkinchi akkauntim blokda qayerda qilib beraman? Assalomu alaykum, meni Tesla tog'am afsonalarim, meni assalomu alaykum. Qadaminglarga hasanot og'alarim, assalomu alaykum. Qattiqlarim meni. Joninglar sog'. Qani, qani. Qani, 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 qani. Qani, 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 qani. Qani, qani, qani. Qovoqdan chiqyapti.